Dehqon Qo'shnisi YouTube kanali a'zolari hamda kanalimiz mehmonlari, bizning navbatdagi videoyimiz, agar shu joyni kimdir biladigan bo'lsa, bu joy Qo'ng'iz qishlog'i markazida yollanma ishchilar bilan ish beruvchilar o'rtasida og'zaki ravishda shartnoma aniqrog'i xalq tilida aytganda Madikor bozori yonidamiz, lekin asosiy mavzuimiz ko'rib turganlaringizdek Madikor bozori emas, balki mana shu svetofor hisoblanadi. Shu chorrahaga svetofor o'rnatiladigan bo'lsa, o'quvchilar 1,5 ming nafar o'quvchi o'qiydigan maktabga olib boradigan yo'lni svetofor o'rnatilgan bo'lsa juda ham yaxshi bo'lgan bo'lardi. Kimda kimni ko'nglida mana bugun juma muborak kun, ko'nglida savob ish qilish niyati bo'lsa, albatta shu videoni ko'proq odamga tarqatamiz. Ko'proq layk yoki dislayk bosib munosabatingizni bildirib qo'yasiz, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldirasiz degan umiddamiz. Hammaga rahmat. Marhamat, jarayonni birgalikda kuzatamiz.
Bunda tekanlar ko'ryapti. Yattagan. 10% zarar bo'pti. Ako, машинма да утми. Почти. Намаге рахмат, сау бўлинглар. Жараёнимиз шу. Ҳа, сизларни қўёнларингизни ҳам YouTube га чиқарамиз. Ўзингиз ҳам чиқарқанман, кечсиз. Hammaga rahmat. Uzoq yaqindagi birodarlarga salom yo'llaymiz. Juma ayyomlaring muborak bo'lsin. Ashu pishovotga albatta svetofor o'rnatilsa juda yaxshi ish bo'lar edi. Salomat bo'linglar. Xonqiz o'z YouTube kanalidan yiroqlashmanglar.
o'z munosabatlaringizni kommentariyada yozib qoldirib, like, dislike bosib qo'yishlaringizni so'raymiz. Rahmat sizlarga.